Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi. O'tmishning achiq haqiqati, tarixning chirkin kirdikorlari hamda ajdodlarimiz boshidan kechirgan adolatsizliklar va jabr-zulmlardan hikoya qiluvchi bu yerdagi osori atiqalar go'yoki tilsiz guvohlardir. Ma'naviyat oyligi doirasida yo'l patrul xizmat xodimlari ishtirokida muzeyda o'tkazilgan sayohat o'zgacha taassurotlarga boy kechdi. Yangi usul jadid maktablarini ko'rishlaringiz mumkin. Muzeyda milliy ozodlik yo'lidagi kurashda qurbon bo'lgan O'zbekiston fuqarolari haqida ma'lumotlar, hujjatlar, suratlar va buyumlar jamlangan bo'lib, O'rta Osiyoning Chor Rossiyasi tomonidan bosib olinishi 1930-1937 yillar Qatag'on paxta ishi mustaqillik yillarida tarixiy adolatning tiklanishi va Qatag'on qurbonlari xotirasining abadiylashtirilishi singari zallar mavjud. Navoiy davlat pedagogika instituti tuzilmasidagi Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi xalqimizning og'ir sinovli davrlarini aks ettiruvchi xotiralardan iborat bo'lgan ekspozitsion zaldir. Bu muzeyni xalqimiz, bolalarimiz, yoshlarimiz faqat va faqat ko'rish kerak va haqiqiy tariximizni anglash uchun tarixiy ong, tarixiy tafakkurni shakllantirish uchun shu muzeydagi ekspozitsiyadan bahra olish kerak. Muzeyda o'sha davrda madaniyat, san'at, adabiyot, ilm fan yoppasiga qirg'in qilingan kezlarda ko'zga ko'ringan davlat va jamoat arbobi, o'zbek xalqining asl farzandi Abdulla Qodiriyni kimlar, qay tartibda, qayerda, qachon va nima uchun qatl qilganligi haqidagi haqiqatlar ham ochiqlandi. Bu yerda saqlanayotgan tarixiy ashyolar, nodir qo'lyozmalar hamda qimmatli hujjatlar bizga ajdodlarimizning hayoti, o'tmishi hamda eng asosiysi yuksak ma'naviyatidan hikoya qiladi. Bu esa bizning qalbimizda ota-bobolarimizning qoldirgan boy merosiga hurmat, e'zoz hamda muhabbat tuyg'ularini uyg'otish bilan bir qatorda vatanga munosib farzand bo'lib sadoqat bilan xizmat qilish hamda ushbu sharafli va mas'uliyatli burchni yanada teran mushohada qilishga undaydi. Bu kun Sabina Xo'jayeva, G'olib Bahronov, Navoiy.